Mirzakalon Ismoiliyning O'zingdan ko'r asari o'zbek adabiyotida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan ham sarguzasht, ham tarbiyaviy, psixologik yo'nalishdagi asardir. Bu kitob shunchaki hikoyalar to'plami emas, balki inson xarakterining shakllanishi va xato kamchiliklarining oqibatlari haqidagi falsafiy mushohadadir. Quyida asarning mazmuni va undagi asosiy g'oyalar haqida batafsilroq ma'lumot keltiraman. Asarning markazida insonning hayot yo'li, uning turli sinovlarda duch kelishi va bu sinovlardan qanday chiqib ketishi yotadi. Muallif asar qahramonlari misolida quyidagi hayotiy haqiqatlarni ochib beradi. Inson hayotida adashishi mumkin, lekin bu adashishlarning sababini ko'pincha tashqi muhitdan yoki boshqalardan qidiradi. Kitobning nomi aynan shu nuqtaga uradi. Senga kelgan musibat yoki omadsizlikning ildizi o'z qilmishlaringda o'zingdan ko'r. Asarda o'z mehnati bilan yuksaklikka erishgan insonlar va yengil hayot ilinjida yurib, oxir oqibat pushaymon bo'lgan shaxslarga qiyoslanadi. Asarni o'qish davomida siz bir necha muhim qatlamlarni ko'rasiz. Yosh avlodni to'g'ri yo'lga solish, ularda mas'uliyat hissini uyg'otish,